Assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari. Limon Plus kanaliga xush kelibsizlar. Yana biz bilan birga ekanligingizdan va videolarimizni qiziqish va ishtiyoq bilan kuzatib borayotganingizdan bag'oyatda xursandmiz. Agar kanalimizga birinchi bora kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha va like tugmalarini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Sababi yangi qo'yib borayotgan eng so'nggi modadagi liboslarni kuzatib borishingiz mumkin. Bugungi videomizda biz sizlarga to'la ayollarimiz, po'mpaloq opa-singillarimiz uchun yangi fasondagi, so'nggi modadagi, bir-biridan chiroyli, bir-birini takrorlamaydigan zamonaviy liboslarni taqdim etyapmiz. Ushbu taqdim etilayotgan kiyim-kechaklar sotuvda bor. Bularning narxi va razmerlari bilan tanishish uchun opisaniyada Telegram silkamni qoldirganman. Har bir videoni kommentariyasining boshida ham Telegram silkamni joylab boryapman. Ushbu silka orqali kirib, liboslarni razmeri va narxlar bilan ko'rishingiz va o'zingizga yoqqan, tanlagan libosingizga buyurtma berishingiz mumkin. Ekranda Instagram, Telegram sahifalarimni ham nomini yozib qoldirganman. Ushbu sahifalarimizga ham obuna bo'lib qo'llab-quvvatlasangiz juda xursand bo'lardik. Sababi liboslarni nafaqat YouTube kanalimizga, balki Telegram, Instagram kanallarimizga ham joylab boramiz. Bemalol Instagram orqali, Telegram xohlagan sahifangiz orqali tomosha qilib, o'zingizga yoqqan, tanlagan libosingizga buyurtma berishingiz mumkin. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz o'z biznesingiz, do'kon yoki magaziningizda reklama qildirish istagida bo'lsangiz, biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz, chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin.